Kelinglar, birinchi savoldan boshlaymiz. Tadbirkorlikda networking qanchalik muhim? O'zi networking nima degani? Chunki ba'zilarda ingliz tilidagi so'zlarni ishlatamiz, ularni o'zbek tiliga tarjima qilish muhim. Networking bu hamjamiyatlar qurish. O'zi network so'zi tarmoq deb tarjima qilinadi. Ya'ni tarmoqlar qurishingiz. Qanchalik u tarmoqlar mamlakatingizni ichida o'zingizni ishlayotgan sohangiz ichida yoki yashayotgan shahringizdagi tarmoqlar yoki butun dunyodagi tarmoqlar. Bu yerda siz o'zingizni maqsadingizdan kelib chiqib, tarmoqlarni o'zingizga belgilab olishingiz kerak. Men shaxsan menda ham O'zbekistonda ham tashqarida tarmoqlar, networklar juda ko'p. Ularni o'zimni biznesimni rivojlantirishga qaratib, yangi tanish olish, yangi bilim ketida bo'lib qiziqarli insonlarni qidirish va umuman qiziqarli hayot yashash uchun turli xil tarmoqlar, networklar a'zosi bo'lganman va ba'zilarda hattoki boshqaruvchilik yoki yetakchilik funksiyalarini bajarganman. Networklarga a'zo bo'lish yoki ularda faol bo'lish nima beradi? Siz iqtidorli jamoa a'zolarini qidiryapsiz yoki yangi bozorlarga chiqmoqchisiz, chet eldan investor yoki umuman biznesingizga mahalliy investor qidiryapsiz. Umuman biznesingizda yechim inqirozdasiz va unga yechim izlaydigan yoki shu holatlarda bo'lgan insonlar bilan muloqot qilmoqchisiz. Albatta buni kitobdan bilish mumkin, hammasini ko'p narsani olish mumkin, lekin juda ham tez muammoni hal qilish yo'li shu muammodan o'tgan yoki shu narsani bilgan, siz istayotgan mahsulot yoki yechimda yechim kimdadir bor, shu insondan shu yechimni olishingiz mumkin. Qaysidir tarmoqlarning a'zosi bo'lsangiz. Qanday networklar, qanday tarmoqlar a'zosi yoki klublar a'zosiman? Klublarni ham tarmoqlar deb nomlasa bo'ladi. Toshkentda misol uchun Book Cafe, bizani 60 ga yaqin do'stlar ham fikr insonlar bor, yetakchi tadbirkorlar o'sha yerga birlashgan. Misol uchun YBC degan klub bor, yaqinda uni a'zosi bo'ldim. U rusiy zabon mamlakatlarda yashaydigan muvaffaqiyatli tadbirkorlar. YPO degan klub bor, uni hozir endi ochishni o'ylayapmiz. Bu dunyodagi eng mashhur klub Young Presidents Organization. Va albatta bizni yaxshi ko'rgan Sela networkimiz bor. U 40 dan ortiq yetakchi insonlarni birlashtiradi. Mana sizlarga misollar, aniq-aniq misollar qaysi klublar O'zbekistonda bor, chet elda bor. O'zingizga e'tibor bering. Siz ishlayotgan soha, kasbda o'zini uyushmalari bo'lishi mumkin. Norasmiy guruhlar bo'lishi mumkin. Bular ham albatta network uchun juda ham yaxshi maydoncha.